Alo, assalomu alaykum adasi. Va alaykum assalom. Tuzumsan? Iftorlik qilib oldingizmi? Ha, hozir. Endi qilaman. O'zingchi? Ha, men ham hozir qilmoqchi edim. Ishxonadagilar osh olib kelishibdi. O'zingizchi nima yemoqchisiz? Zo'ru, men ham konkret osh etib qo'ydim hozir. Kelishini kutib o'tirdim hozir. Ha, bo'ldi. Xabar olay degandim. Mayli, charchamang adasi. Bo'pti. Yaxshi ishla o'zingni. Oling adasi, oshdan yeb oling. Qatdan keldi bu osh? Boya aytdim-ku, ishxonamga osh olib kelishgandi. O'shandan sizga ham oldim. Oling. O'zing yemadingmi? Qorning to'qmi? Ha, to'q. Yo'q, просто men ham boya bozorda osh yedim-da. Hozir yana osh. Ya Xudoga shukr. Meni o'ldirsa osh o'ldirsin deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Adasi, Hmm. yangi ishxonangizga ko'nikib qoldingizmi? Qaysi? Ha, do'konni aytyapsanmi? Ha, yaxshi. Kassaga qo'yishdi mana. Sotuvchilik qilyapman. Xo'jayinlar ham yaxshi odam ekan lekin. Yaxshi. Yaxshi bo'pti. Adasi, unda ishxonangizdan avans so'rab tura olasizmi? Nega? O'zingiz ko'ryapsiz. 2 kundan beri chirog'imiz yo'q. Kommunalniyalarga to'lash kerak. Gazni ham to'lovi yaqinlashib qoldi. Bo'pti, mayli. So'rab ko'raman, menimcha. Bersa kerak. Avans so'ramoqchi edim. Hop, nechi pul? Agar iloji bo'lsa 1 million. Hop. Keyin yana bitta iltimos. Bugun uyga bog'li ketsam maylimi? Ishlaringiz tugatgandan siz ketavering. Rahmat. Ham yarim tongga. Shuni o'zim? Qanchadan ekan piyoz? Bo'laqa, bo'laqa shoshmamiz. Akrom yozib qo'y, men kelaman hozir. Yur, meva o'taylik. Unaqa qarama. Nimadir ish qilib seni boqishim kerakmidi? Bekorchi bo'lib yurmayman-ku ko'chada. Hech qanaqa do'kon yo'q edi. Ha, yolg'on gapirdim. Do'konga ishga kirmadim. Shuning uchun hozircha vaqtincha arava tortib turibman. Bo'pti, bor. Uyga bor hozir. Qo'yman narsalaringni. Men olib borib beraman hozir. Keyin gaplashamiz. Xo'p. Alo, ha adasi? Qalaysan, yaxshimisan? Ishdan chiqdingmi? Yo'q, hali ishdaman. Ha. Men keldim. Chiq, birpas ko'cha aylanamiz. Umidli ishim bor. Ichkariga kiring, ko'chada kutmang. Adasi, Oh, mana ko'fidan ichib ko'ring-da. zo'rinami deyman-a? Rostdan ham zo'r ekan-a. Mana qara, nimaga uyda damlasang shunaqa chiqmaydi? Adasi, endi bu kofeni falon pulli apparat damlasa. Ha. Yo'q, lekin menga ishlayotgan joying yoqdi. Yaxshi, tinch, ichkarida ekan. Hamma sharoitlari ham bor. Qani, bu nima ekan endi? Iskandar Buildings mezbon loyihasi. Jazo'r-a? Qurilayotgan do'mam. Hurmatli mijoz, bizni tanlaganingiz uchun rahmat. Xonadon xarid qilmoqchimisiz? Ha, uy olmoqchi edim sizlardan. Hurmatli mijoz, unda yuring, sizni maketlar bilan tanishtiraman. Mayli. Ha, to'p.
Keling, keling. Sekin. Hurmatli mijoz, bu bizni uyimizni tashqari taraf. Voy, to'xting, bizning qo'lda hujjat bo'ladi-ku. Shart emas. Hop. Bu qo'liqma, o'zingni bos. Boshqatdan. Xo'p, hurmatli mijoz, bu bizning uyimizning tashqari tarafi. Mana bu yerlarda yashil hududlar ham bor. Xonadonlarimizni har bittasiga alohida e'tibor qaratyapmiz. Domimiz 16 qavatdan iborat. Qizlarni nima derdi? Ha. Mana bu hujjatim qonun doirasida hamma talablarga javob beradi. Hurmatli mijoz, mana bu yerda narxlari ham yozilgan. Sizga ma'qul keladimi? Menga hammasi lekin to'g'risi menda bunaqa pul yo'q. Menimcha bo'lmasa ham kerak. Bo'lib to'lashga ham beramiz. Ishing tugagan bo'lsa ketamizmi? Kech bo'lib ketdi. Tashqarida bo'lib turaman, xo'p.